Qaynar buloq, bu ertak emas haqiqat. Buxoro viloyatining Shofirkon tumanidagi bepoyon cho'l hududida qum balxallari o'rtasida aynan mana shunday buloq bor. Ayni qish kunlarida ham bu yerdan yuqori darajada issiqlikdagi suv otilib chiqadi. Nihoyatda qaynoq bo'lgan, yana 75 gradusga yetadigan issiq buloq atrofida turamiz. Bu issiq buloqni bo'lishining asosiy sababi birinchidan o'sha yerni nihoyatda pastga, ya'ni chuqur qatlamdan bu otilib chiqadi. Qaysi ma'nodagi bu 500 1000 metr hattoki undan ham, demak, uzoq masofadan otilib chiqqanligi uchun, demak, bu qaynoq buloqlarni ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha oyoq og'itma ko'li o'ziga xos hamda mosligi shundan iboratki, mana shu issiq buloq bilan bir qatorda, masalan, yana o'sha sovuq buloqlarni bo'lishi, bundan tashqari mana shu sovuq buloqlarda ham o'sha kimyoviy tarkibi turli xil. Masalan, ba'zilarda tuz miqdorining ko'p bo'lishi, ba'zilarda kam bo'lishi bilan farqlanadi. Umuman olganda, mana shunaqangi issiq buloqlar Buxoro viloyatida turli xil nuqtalarda ko'rish mumkin. Bu buloq tabiiyki shifobaxsh xususiyatlarga egaligi bilan ham ajralib turadi. Ayniqsa kunlar isishi bilan shifo ilinjida keladigan mahalliy aholining soni ko'payadi. Oyoq og'itma ko'llagi issiq buloqdan ham, demak, yoz oylarida ko'pchilik aholi kelib o'zini salomatligini tiklash maqsadida foydalanadi. Bu qaysi ma'nodagi o'sha ba'zi vaqtlarda suyak kasalliklari bo'lishi mumkin, teri kasalliklari bo'lishi mumkin, zamburug' kasalliklari bo'lishi mumkin. Shuning uchun uzoq yillar mobaynida mana shu xalqimiz o'zlarini dardlariga davo topish maqsadida mana shu issiq buloqlardan foydalanadi. Minglab odamlar keladi bu atrofga, odamlar. So'lim tabiati va shifobaxsh bulog'iga ega bu hududga respublikamizning turli nuqtalaridan odamlar kelishar ekan. Xo'sh, yurtimizning oltinga teng bunday go'shalariga xorijiy sayyohlarni ham jalb etish orqali ekoturizmni rivojlantirish mumkinmi? Buning uchun, demak, Buxoro viloyatida imkoniyatlar juda katta. Hozirgi paytda, masalan, Buxoro viloyatida o'sha Qaraqir, Zikri ko'llarida ham o'sha mehmonxonalar qurilib, o'sha keladigan sayyohlarni dam olish uchun sharoit yaratilgan. Lekin kelajakda mana shu oyoq og'itma ko'lida ham mana shu hududlarda mehmonxonalarni qurib, foydalanishga topshirish muhim ahamiyatga kasb etadi. Shifobaxsh issiq buloqqa tutash ko'lning muzlari ham erib, kunlar ilmoqda. Demak, qadimay bu yerlar yashillikka burkanib, mehmonlarni o'z bag'riga chorlaydi. Ser shovqin va gavjum shahardan yiroqlashib, bir zum bu kengliklarni kezgan kishi tabiiy ko'l atrofidagi rang-barang tabiat manzarasi-yu turfa hayvonot olamidan bahramand bo'ladi. Issiq qaynor buloq suvi esa tanimizga shifo bo'lishi shubhasiz. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.